Assalomu alaykum aka, otingiz kim? Abdusalom. Mana Abdusalom aka, Sariyosaga qo'shni qaysi? Shartos. Shartos Dushanbeni Termizga. Dushanbeni Shartos shahar rayonidan kelgan ekan. Mana Dushanbe shahrida uchrashdik. Jinto jiyan, jinto. Qani mana nevaralarini olib, aka aylanishib kelibdi. Televizorda ko'rsizlar. Ana, qani kelinglarchi? Kelinglarchi qani? Ha, ayta. Jiyan, qani gapirchi. Mayli, uyalyapti, mayli, mayli. Bo'lmasa yo'lda, men aytib beraman. Bayroqni oldiga borgandan keyin sizga aytib beraman deb yurgan edi. Hozir sizda qandaydir nima? Endali, nima qiladi? Hadisilik yo'q-ku. Ha? Mana do'stlar, mana asosiy bayroq. Bu Rudaki. Rudaki. Orqasida u ana delegatlar nimasi, hali deputatlar zaniyasi. Bu asosiy prezident qarorgohi. Ha, prezident qarorgohi bu mana. Qaraylar buni. Mana. Bu biblioteka ekan, shunaqangi katta zdaniya, hammasi biblioteka ekan. Biblioteka. Ha, ha. Bu yerda hozir Rudaki turgan asosiy. Samoniy, samoniy. Ha, samoniy, samoniy. Samoniy nimasi bor? Ha. Do'stlar, salomat bo'linglar. Xo'p.